Bugungi kitob ma'rifat mash'ali nomli Toshkent shahrida faoliyat va bu tadbirni Toshkent shahar vakilligi tashkil qilayotganini eshitib juda xursand bo'ldik. Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domlani oila muqaddas dargoh degan kitoblarini ham taqdimoti bo'lyapti ekan. 200 dan ortiq imom xatiblarimizni yozgan asarlari, kitoblari taqdimoti bo'ldi-da. Assalomu alaykum. Bugun poytaxtimiz imom xatiblari uchun olamshumul kun bo'lmoqda deb ishonch bilan ayta olamiz. Sababi Toshkent shahar Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf majmuasi majlislar zalida Toshkent shahrida faoliyat yuritib borayotgan imom xatiblar muallifligida nashr etilgan kitoblarning ko'rgazmali tadbiri bo'lib o'tmoqda. Shuning bilan bir qatorda ushbu samimiy uchrashuvda Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domla Yunusovning Oila muqaddas dargoh deb nomlangan kitoblarining taqdimoti ham bo'lib o'tmoqda. Keling, tadbir tafsilotlarini tasvirlar orqali birgalikda kuzatib boramiz. Bugungi kitob ma'rifat mash'ali nomli Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan imom xatiblarning musannifligida, muallifligida chop etilgan va tarjima qilingan kitoblar ko'rgazmali tadbiriga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Tadbirni Toshkent shahar vakilligi tashkil qilayotganini eshitib juda xursand bo'ldik va mana shu kitoblarni ko'proq xalqimizga yetkazish, xalqimizni boxabar qilish. Aslida imom xatiblarimizni hozir jamiyatda har bitta bo'g'inida mahallalarda o'sha ajrashganlarni yarashtirish bo'lsin, noto'g'ri yo'lga yurganlarni to'g'ri yo'lga boshlash bo'lsin, juda ko'plab vazifalaringiz bor. Mana shu vazifalar bilan birgalikda kitob ta'lif qilish albatta bu juda quvonarli holat. Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domlani oila muqaddas dargoh degan kitoblarini ham taqdimoti bo'lyapti ekan. Albatta bu mavzu eng dolzarb mavzulardan biri, yani ota-onaga o'sha hurmat haqida ketyapti gap. Ota, oila, ayolning vazifalari, burchlari, aynan farzandga tarbiya berish masalalari, albatta oilaga tegishli bo'lgan muammolarni bartaraf etishda mana shu kitobni mutolaa qiluvchilarga albatta foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ruxsatlaringiz bilan mana shu kitobni birinchisini mana Abduqahhor domlaga tadbir ishtiroki tadbir tashkilotchisiga bersak, marhamat. Hozirgi imom xatiblarimiz tadbirlarda ishtirok etyapmiz, hojilar bilan birga notinch oilalarga kirib qolyapmiz. Yoki bo'lmasam, shu ajrin yoqasiga kelib qolgan oilalar bilan suhbatlashyapmiz. Men o'ylaymanki, mana shu kitobdan bitta bir qisqa ma'lumot berib, shularga bir xonadonga taqdim qilsak, jumladan kelin poshaga mana shu kitobni 1-2 marta o'qib chiqing. Undan keyin oilaning muqaddas dargoh ekanligini anglab tushunib yetasiz deganda o'zimizni taklif va tavsiyalarimizni bersak ham inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Bu qondan ham o'tadi. Hammaylarni xabaringiz bor, ustoz Abdurazzoq domlamiz ham adabiyot ahlidan edilar, qalam tebratardilar. Alloh taolo shu an'ana bilan kelayotgan bu muborak vazifa sizga muborak bo'lsin. Hozir Abduqahhor domlamizning kitoblari qo'limizga tegdi. Bir ko'z yugurtirgan bo'ldik. Mavzu juda ham dolzarb, ichidagi mavzulari ham juda ham hammamiz uchun dolzarb, xususan oilada ota-ona mas'uliyati va barcha mavzularini e'tiborga molik deb bildik. Abduqahhor domlamizni bu olib boradigan faoliyatlarida Alloh subhanahu va taolo o'zi madadkor bo'lsin. Kitob ma'rifat mash'ali mavzusida o'tkazilayotgan uchrashuv bugun har bir tizimda xizmat qilayotgan imom xatiblar, imom noiblar va hozirda xizmat qilmayotgan bo'lsa-da turli sabablarga ko'ra ya'ni vafot etib ketganlari bor, nafaqaga chiqqanlari bor, faxriy imomlar bor. Bugungi kun hammamizni Alloh taoloning inoyati bilan har birimizni kunimiz. Bugun faqat bir kitobni taqdimoti emas, biling.
Ana şu bizim o'ng tarafımızda ve chap tarafda monitoringda sizlarga e'tiboringizga havola qilingan har bir asar muallifiga ham Alloh taolodan muvaffaqiyatlar so'raymiz. Bugungi uchrashuvni o'tkazishdan maqsad qandaydir bir riyodan Alloh taolo o'zi panoh bersin. Maqsad yana bir mana shu ahli ilmlarni kitobga bo'lgan mehr muhabbatini yanada uyg'otish, ziyoda qilish. Şu payet geçen Toshkent şehrinde İmam Hatip damlalarımız, dini idare rahbarı, hadım müftüleri, hemen hadımları eserler yazışken deki münaka tedbir yeniden cari kılındı. Bu hırsançiliği. Çünkü 200'den artık İmam Hatiplerimizi yazgan eserleri, kitapları takdimatı buldu da. Mesela alın uam yazardı, buam yazardı, kimdir bilerdi, kimdir yok. Bu tedbiri başka tedbirlerden farkı olarak 200'dan aşık İmam Hatiplerimizin eserleri takdimatı buldu. Aile Mukaddes Dergah degen acayip kitabın takdimatı buldu. Bunu mündericeleri bilen, bunu mavzuları bilen tanışıp çıktım. Cüdeyen dalzar mavzular kitabke takdim kılıngan. Bunu ümit kılamız, halkımız alıp, okup, işte ferzent terbiyesi de, ailenin müstahkem buluşu da, ailelerinin berkarar duruşluğu da bu kitapta betilgen talimatlardan faydalanıp elbette yüksek yani neticelerini zapt etip yine daim halklarga, başka milletlerge örnek bulup yaşayışımızda bu kitap inşallah orun aladı degen ümidimiz. Bugün mana şimdi bir mecmuada Toshkent şehir baş imam hatibi Abduqahhor domla Yunusov hazretlerini Aile Mukaddes Dergahı nomlangan kitabları aynen bütün dünya hamjamiyatidagi yo'qolib borayotgan aile bo'g'inini yana qayta jonlantirishga, uni chiroyli axloq mahzani bo'lishiga. Shu bilan bir qatorda payg'ambarimizning meroslari bo'lgan ilmning chashmasini manbasi hisoblangan minbarda minbar sohiblarining ilmga, qalamga, kitobga muhabbatlarini namoyon etib beradi. Ot izini toy bosadi dedi. Albatta, u kishini qiblagohlari Shayx Abdurazoq Yusuf ustozimiz hazratlari ham tiriklar, bal hayotlar. Chunki u kishini vazifalarini, ishlarini farzandlari minbarda turib va mana bu kitob yozishlik bilan davom etyaptilarmi? Demak, bizning ulug' o'tib ketgan ustozlarimiz hech qachon o'lmagan. Ma'rifatning yorqin mashallari bo'lmuş kitoblar ko'rgazmasi sevimli ustozlarimiz ishtirokida ajoyib va sermazmun bo'lib o'tdi. Uchrashuv imom xatiblarimiz uchun kelajakda yanada yangi rejalar tuzishga, ma'rifiy sohada yanada faol bo'lishga zo'r ishtiyoq beradi deb ishonamiz. Ushbu tadbirdan ta'sirlangan imom xatiblarimiz kelajakda yanada ko'proq o'zlari ustida ishlab, yangidan yangi kitoblar ta'lif etsalar, ne ajab. Biz esa hidoyat taratishda davom etamiz. Keyingi manzilimiz qayer bo'lishini istaysiz? Izohlarda qoldiring. Unutmang, chunki sizning izohlaringiz biz uchun muhimdir.